assalomu alaykum hurmatli talabalar sizlar bilan statistika fanimizni 5-mavzuni davom etamiz 5 mavzu statistik ko'rsatkichlar Ularni ularnih ular mohiyati ahamiyati statistik ko'rsatkich turlari mutlaq va nisbiy miqdorlar siz bilan men katta o'qituvchi mahmud sheralli husanovich demak ushbu mavzuni rejasiga to'xtaladigan bo'lsak rejasi birinchi statistik ko'rsatkichlarning mazmuni va ahamiyati ikkinchi statistik ko'rsatkichlarning turlari va tasnifi uchinchi mutlaq ko'rsatkichlarning tasnifi to'rtinchi nisbi ko'rsatkichlarning tasnifi va ular orasidagi bog'lanishlar hurmatli talabalar biz sizlar bilan Ə, bu mavzuni boshlashdan oldin o'tgan <coughs> mavzuni qisqacha xulosasini berib o'taman demak o'tgan safar o'tgan darsda biz ə, statistik jadval cədbəl, jadvallar va grafiklar mavzusi bilan tanishganmiz demak statistik jadval deganda bu statistik ma'lumotlarni yaqqol ixcham va umumlashtirib taqdim etish usulini jadval deb ataganmiz statistik jadvallarni boshqa jadvallardan farqi bu statistik jadvalda quruq raqam son emas ular <coughs> ijtimoiy iqtisodiy hayotimiz turmushimizning turli tomonlarini ta'riflovchi ko'rsatkichlardan iborat bo'ladi va u ko'rsatkichlarni yaqqol va ixcham shaklda o'zaro bog'lanishda ifodalab ularni umumiy va o'ziga xos bo'lgan xususiyatlarini bizga yoritib oydinlashtirib beradi grafiklar grafiklar <coughs> deganda de, ma'lumotlarni geometrik shakllarda usullarda tasvirlashni biz grafik deb ataymiz endi jadvallar maketi haqida ham gaplashgandik jadvallar qanday tuziladi jadval ega va kesimdan tashkil topgan bo'ladi dedik jadvalni nomi o'rtada qo'yiladi o'rtada q nom tepasida o'ng tomon burchakda jadval raqami qo'yiladi deb aytganmiz va jadvalni kesimi odatda jadvalni chap tomonida egasi chap tomonda kesim esa o'ng tomonda joylashgan bo'ladi dedik grafiklarni diagrammalar va statistik xaritalar turlariga bo'lib o'rgandik demak diagrammalarni o'ziga xos turlari bor bularni biz taqqoslash diagrammalari tuzilmaviy diagrammalar dinamika diagrammalari bog'lanish diagrammalariga bo'lib o'rgan va bu aytib o'tgan diagrammalarimiz ham diagramma chiziqli diagrammaga ustun va tasmali diagrammaga keyin poligonlar va gistogrammaga shartnoma bajarish tekshirish diagrammalariga spiralli diagramma sektorli diagramma to'rtburchakli yoki kvadratli diagramma doirali diagramma tasvirli diagrammalarg diagrammalarga bo'lganmiz kartogramma statist xaritalarni esa kartogrammalarga karta diagrammalarga va markaz grammalarga bo'lib o'rgangan edik umumiy <coughs> <coughs> xulosa qilib aytganda o'tgan mavzuda biz statistik ma'lumotlarni jozibali qilib ixcham holda yaqqol tushunarli tarzda ya'ni maxsus bilimga ega bo'lmagan insonlar uchun ham tushunarli tarzda yetkazib berish usullari bilan tanishdik xulosa qiladigan bo'lsak o'tgan mavzuda statistik ma'lumotlar jonsiz sonlar ustuni yoki qatorlar emas ular hodisalarni o'zi or, or, orqasida yashirib yotgan hodisalarni bilish ular o'rtasida o'zaro aloqalarni anglash va rivojlanish qonuniyatlarini aniqlab ma'lumotlardan foydalanish shaxslarni shaxslar uchun o'qiy oladigan sonlar tilini bilish qobiliyatiga ega bo'lmasa ham qisman ma'lumotga ega bo'lishi uchun yordam beradigan tushunarli tarzda yaqqol tarzda ifodalab beradigan usullarni biz o'rgandik endi oddiy qilib aytgan statistikani vazifasi foydalanuvchilarga barcha qulay sharoitlarni tug'dirib ko'maklashishdan iborat bo'ladi va shu vazifani jadval va grafiklar ayniqsa tasvirlar tasvirli diagrammalardan foydalanish juda yam mana shu ko'maklashishga yordam beradi bu jarayonda uning zimmasiga tushadigan yukni tovar bozorida faoliyat qilayotgan savdogarning vazifasiga qiyoslash mumkin bozorda masalan o'z molini sotayotgan xaridor tasavvur qiling o'z molini sotayotgan xaridor qilib ko'rsatish maqsadida sotuvchi uni to'la ma'noda tovar tovar qilib e'tirof etishga ya'ni barcha oliy tomonlarini ko'rsatishga intilgandek statistik o, statistik mutaxassis ham o'z faoliyatini mahsuli bo'lmish ma'lumotlarni yaqqol ko'rkam jozibali qilib barcha mantiqiy mazmuniy tomonlarni yoritib oydinlashtirib taqdim etish kerak shu maqsad uchun statistik ma'lumotlarni jadval shakllarida ifodalash va grafikda tasvirlash xizmat qiladi jadvallar statistik ma'lumotlarni ixcham shaklda o'ziga xos xususiyat bilan bog'langan yaqqol qilib taqdim etish imkoniyatini bersa statistik grafiklar ularni ko'rkam jozibali o'ziga tortuvchan o'zaro nisbatlari o'xshashlik va farqlarni ko'zga ilinarli qilib tasvirlaydi natijada son tilini bilish ularni o'qish va talqin etish osonlashadi umuman olganda mana shu mavzumizni xulosa e, qismi edi endi biz bugungi e, mavzuga qaytadigan bo'lsak bugungi mavzumiz <coughs> aynan <coughs> statistik ko'rsatkichlar biz oldin aytganimizdek e, statistika ommaviy hodisa e, e, va jarayonlarni miqdoran son shaklida ifodalaydi ammo statistikada ishlatiladigan sonlar matematikadagi abstrakt sonlar emas agarda matematika sonlar umuman katta kichikni shakllarni belgilar orqali ifodalab bersa ular butun kasr sonlar mavhum va haqiqiy ratsional sonlar irrigatsional sonlar va boshqa sonlardan tashkil topsa statistikada ular ko'rsatkichlar aniqrog'i statistik ko'rsatkichlar hisoblanadi xo'sh statistik ko'rsatkich <coughs> nima statistik ko'rsatih u qanday mazmunda tuzilishga ega bo'ladi statistik ko'rsatkichlar qanday turlari mavjud statistik ko'rsatkich tizimi deganda nima tushunadi va shu savollarga bugun mavzuda javob topamiz ko'rsatkich so'zi quyidagi lug'aviy ma'nolarga ega birinchidan ko'rsatkich ko'rsatish uchun xizmat qiluvchi yozuv yoki ishora ikkinchidan biror narsani rivoji darajasi ishning borishi bajarilishi va shu kabilarni bildiruvchi belgi yoki narsa hisoblanadi demak bizda aynan mana shu ikkinchisi statistikamizga ikkinchisijudayam to'g'ri keladi falsafiy jihatdan statistik ko'rsatkich o'rganilayotgan hodisa va jarayonning me'yori hisoblanadi hodisaning sifati bilan bog'liq miqdorining sifat bilan bog'liq miqdorining o'zaro bog'liqligi ajralmas birlik uning me'yori deb ataladi buyuk faylasuf olim gegel me'yorga shunday ta'rif bergan o'zini asarlarida me'yor deb izohlaydi faylasuf sifat aniqligiga ega bo'lgan miqdor u ma'lum miqdorki u bilan biror muayyan narsa bog'langan bo'ladi statistik ko'rsatkichlar me'yor ekanligi ishora qilib gegel statistikada qo'llaniladigan sonlar faqat o'zlarining sifat natijalari bilangina qiziqarlidir quruq raqamlar bilan ishlash oddiy qiziquvchanlik predmeti hisoblanadi va u nazar, na nazariy va na amaliy jihatdan diqqatga sazovor emas dedi demak uh, gegelni bu ta'rifi aniq uh, statistik ko'rsatkichni haqiqatda ommaviy ijtimoiy hodisalarni me'yori deb tushunishimizga yo'nalish beradi ya'ni statistik ko'rsatkich oddiy matematik son emas raqam emas demak u iqtisodiy ommaviy ijtimoiy hodisalarni iqtisodiy hodisalarni ifodalovchi mazmunni ifodalovchi ularni qonuniyatlarini o'ziga xos xususiyatlarini ochib beruvchi me'yor hisoblanadi me'yor <coughs> statistik ko'rsatkich bu ommaviy hodisa va jarayonning me'yori ya'ni uning sifat va miqdor birligini ifodalash shakli hisoblanadi masalan har bir kishining yashash umri bu belgi mamlakat yoki mintaqa aholisi o'rtacha yashash umri statistik ko'rsatkich hisoblanadi statistik ko'rsatkichlar deb kengroq ma'noda aytadigan bo'lsak Iı, ma'lum makon va zamon sharoitida ommaviy hodisa va jarayonlarning holatini rivojlanishini tuzilishini o'zaro bog'lanishlarni ifodalovchi me'yorlar deb aytishimiz mumkin bu keng ma'noda statistik tarif sifat ya'ni biz statistikada shunday aytdik statistika bu har bir ommaviy ijtimoiy hodisalarni sifat miqdori aniqligini o'rganadi deb aytganmiz bu yerda shunday tushunchani aytib o'tib ketishimiz kerak iqtisodiy ko'rsatkich degan tushunchamiz ham bor bu bu ko'rsatkich shundaki iqtisodiy hayotda ro'y berayotgan u yoki bu hodisa yoki jarayonning sifat miqdori aniqligini biz iqtisodiy ko'rsatkich deb aytamiz bu yerda sifat miqdori ikkala tushuncha yana ta'rif berib o'tamiz oldin ham aytganman endi shuni ta'rifini umumlashtirgan un, holda sifat deganda hodisaning ichki qiyofasi aniqligi yoki uning rivojlanish qonuni bilan bevosita bog'liq bo'lgan mohiyati tushuniladi sifat hodisaning turli jihatlari xossalari muhim belgilarning birikmasida ayon bo'ladi miqdor hodisaning tashqi qiyofasi aniqligi bo'lib u yoki bu xossaning o'lchami uh, soni ro'yobga chiqish darajasi shaklda ko'rinadi bunga misol <coughs> qilib paxta yetishtirishni olamiz paxta sifat yerni haydash va chigit ekishdan boshlab yetishtirilgan hosilni yig'ib olishgacha olish, bo'lgan davrda sarflangan mehnat mahsulidir. nimaga bu yerda paxta yetishtirishni sifati nimada yerni haydash to yetishtirishgacha bo'lgan davrda sarflangan mehnat mahsulini sifat deymiz u tuzilishi xususiyatlari iste'mol qiymati bilan boshqa mahsulotlardan farq qiladi shu bilan birga yetishtirilgan paxta o'z miqdoriga ham ega masalan 2019 ming o'n to'qqizinchi yilda o'zbekistonda to'rt million tonna paxta yetishtirildi bu son paxta yetishtirish hajmini hodisa miqdorini belgilaydi hodisalarning sifat va miqdor tomonlari bir biri bilan chambarchas bog'liqdir ular har qanday voqeaning har qanday hodisaning ikki tomoni bo'lib bir biri bilan uzviy birlikda bo'ladi va bir birini taqozo etadi demak miqdor o'zgarishlarning sifat o'zgarishlari bilan aloqasi qonuniydir bu qonunning mohiyatidan kelib chiqqan holda bunday deb ifodalash mumkin tabiatdagi sifat o'zgarishlari faqat materiya yoki harakatning miqdor jihatdan ko'payishi yoki kamayishi yo'li bilangina sodir bo'lishi mumkin demak <coughs> sifat o'zgarishlari faqat miqdor o'zgarishlari vositasidagina sodir bo'ladi bu qonun demak sifat o'zgarishlari faqat miqdor o'zgarishlaribian miqdor o'zgarmasa hech qachon sifat o'zgarmaydi bu qonun statistik ko'rsatish asosiy belgilari yoki tarkibi elementlari quyidagilardan iborat ta'riflanayotgan obyekt va uning unsurlari fazoviy chegaralar vaqt oralig'i son va o'lchov birligi <coughs> demak statistik ko'rsatkich har doim aniq obyektga yo'naltirilgan bo'lishi kerak obyekt an, aniq bo'lishi kerak makon bo'yicha chegaralangan bo'lishi kerak va vaqt bo'yicha ham chegaralangan bo'lishi hamda o'lchov birliklari aniq bo'lishi kerak taqqoslash uchun bu asosiy statistik ko'rsatkich belgilari hisoblanadi statistik ko'rsatkichlar tizimi bu o'zaro bog'langan ko'rsatkichlar majmuasidir yoki kengroq manda aytadigan bo'lsak statistik ko'rsatkichlar tizimi deganda ommaviy jarayonlarni va ularning belgilarini o'zaro bog'lanishda aks ettiruvchi bir biri bilan bog'langan ko'rsatkichlar majmuasi tushuniladi <coughs> statistik ko'rsatkichlar asosan ikkita turkumga bo'linadi birinchi turkum bu ıı, ommaviy hodisa va jarayonlarning mohiyati va belgilarini ta'riflovchi ko'rsatkichlarni o'z ichiga oladi ikkinchi turkumda esa ommaviy hodisalar va jarayonlar statistika o'rganish obyekti sifatida qaralganda ularda namoyon bo'ladigan umumiy xususiyatlarni ta'riflaydi misol keltiradigan bo'lsak birinchi turkum masalan o'rtacha jon boshiga yaratilgan milliy daromad yalpi ishlab chiqarilgan ichki mahsulot bir gektar ekin maydonida o'rtacha olingan hosil bir sigirdan o'rtacha so'ib olingan sut mamlakat va viloyatlarda tug'ilish va o'lish ko'rsatkichlari milliy boylik hajmi bozorlarda iste'mol buyumlariga baholarning o'rtacha darajasi va boshqalar demak bu birinchi turkum ko'rsatkichlar hisoblanadi ular ya'ni birinchi turkum ko'rsatkichlar uchun o'ziga xos bo'lgan xususiyat shundaki ularni tuzishda statistika bilan bir qatorda boshqa fanlar ham qatnashadi aniqrog'i ularning ilmiy tushuncha va ta'limotlariga statistika tayanadi ular o'z navbatida birinchi turkum o'z navbatida o'rganilayotgan jarayondagi roli va vazifalarga qarab guruhlarga sinflarga va boshqa turlarga bo'linadi masalan ijtimoiy iqtisodiy statistika ko'rsatkichlari makro iqtisodiyot mikro iqtisodiyot milliy boylik ijtimoiy statistika aholi statistikasi va boshqa ko'rsatkichlarga ajratiladi birinchi turkumdagi ko'rsatkichlar bir biri bilan bog'lanishiga qarab yakka ko'rsatkichlar va ko'rsatkichlar tizimidan tashkil topadi ularni tuzish va hisoblash tartibiga qarab tarkibiy unsurlarni ya'ni qismlarini jamg'arish natijasida hodisalarni agregatlashtirish yo'li bilan ularni modellashtirish asosida olinadigan ko'rsatkichlarga bo'lishimiz mumkin endi ikkinchi turkum misol keltiradigan bo'lsak ikkinchi turkum ko'rsatkichlar qatoriga mutloq va nisbiy hamda o'rtacha miqdorlar indekslar variatsiya va ekes ko'rsatkichlari e, ek, o'zaro bog'lanishlarni ifodalovchi ko'rsatkichlar taqsimot ko'rsatkichlari zamonda o'zgarish va o'sish tezligi va tebranish ko'rsatkichlari va boshqalarni kiritishimiz mumkin bu yerda <coughs> ularning ichki tuzilishi va tashqi qiyofasidagi o'xshashlik va farqlar ichki va tashqi munosabatlari hamda bog'lanishlari rivojlanish intensivligi dinamizmiga xos xususiyatlar nazarda tutilmoqda shu sababli ushbu turkum ko'rsatkichlarni tuzish o'lchash va hisoblash usullari va yo'llari ham turlicha har xil bo'ladi ikkinchi turkum e, ko'rsatkichlari demak e, sanab o'tganimizdek juda e, st bizni statistika nazariyamizda o'rganiladigan asosiy mavzularimizdan iborat bo'ladi buni har bittasini keyingi mavzularda tushuncha berib o'tdim masalan mutlaq nisbiy miqdor bugun o'tsak e, o'rtacha miqdorlar indekslar variatsiya o'zaro e, bog'langan ya'ni korrelatsiya regressiya e, uni dinamikani keyingi mavzularda o'tamiz demak e, <coughs> mazkur ko'rsatkichlarni olishda işte? birlamchi va ikkilamchi ko'rsatkichlar bor demak birlamchi ko'rsatkichlar bu kuzatish ma'lumotlari jamg'arish natijasi hisoblanadi birlamchi ko'rsatkichlar asosida hisoblanuvchi ko'rsatkichlar ikkilamchi ko'rsatkichlar hisoblanadi masalan paxta yalpi paxta hosili belgilar qiymati bu aynan birlamchi ko'rsatkich bo'ladi hosillar yig'indisi bu ikkilamchi ko'rsatkich bo'ladi mana uh, yalpi o'rtacha hosildorlik aniqlaymiz demak o'rtacha hosildorlik bu ikkilamchi ko'rsatkich bo'ladi bunda demak hodisalar o'rtacha hosildorlik aniqlash uchun yalpi hosilni bo'lamiz nimaga paxta yer maydoniga shunda ikkinchi hosilaviy ko'rsatkich ya'ni ikkilamchi ko'rsatkich hosil bo'ladi yalpi jami yig'ilgan yalpi hosilni ekin maydonini bo'lsak bir gektarga to'g'ri keladigan hosildorlik kelib chiqadi o'rtacha hosildor demak yalpi hosili bu birlamchi ko'rsatkich ya'ni yig'indi jamg'arma hisobida va ikkinchisi ikkita ko'rsatih o'zaro nisbatdan hosil bo'lgan hosilaviy ko'rsatkich yoki ikkilamchi ko'rsatkich deb ataladi belgi mohiyatini aks ettirishga qarab birlamchi ko'rsatkichlar to'g'ri va teskari ko'rsatkichlarga bo'linadi <coughs> to'g'ri ko'rsatkich deb belgi tabiatiga mos ravishda o'zgaruvchi ko'rsatkich aytiladi teskari ko'rsatkich deganda belgi tabiat teskari holda o'zgarish ko'rsatkichini teskari ko'rsatkich deb ataymiz ata masalan mana hammamizga ma'lum bo'lgan iqtisodiyot nazariyasi kursidan mehnat unumdorligi formulasi mehnat unumdorlik formulasi bu mahsulot birligi sarflangan mehnat sarfi va ish vaqti demak bu yerda mehnat mahsulotni bo'lamiz vaqtga demak mehnat unumdorligi bu yerda mahsulot bilan to'g'ridan to'g'ri bog'langan to'g'ri ko'rsatkich hisoblanadi mehnat unumdorligi vaqt ish vaqti bu teskari ko'rsatkich ya'ni proporsional va noproporsional bo'ladi demak proporsionali bu to'g'ri ko'rsatkich noproporsional teskari ko'rsatkich hisoblanadi birlamchi statistik ko'rsatkichlar mutlaq miqdorlardir ya'ni mutlaq miqdorlar aynan birlamchi e, statistik ko'rsatkichlarga kiradi mutlaq ko'rsatkichlar o'rganilayotgan hodisalar va ularning belgilarini bir xilligini monandligini o'xshashligini ifodalaydi mutlaq miqdorlar hodisalar yoki belgilarning ko'lami soni hajmi darajasi makon va zamonda taqsimlanish shaklida namoyon bo'ladi masalan guliston davlat universitetini jami talabalar soni o'n mingta deylik demak aynan mana shu o'n mingta talaba bu mutlaq miqdor guliston davlat universiteti talabalar soni mutlaq. demak bu talaba hammasi bir xil biz sonni hisoblayapsiz, ko'lamini hisoblayapsiz. endi buni 2020 yilda guliston davlat universiteti talabalar soni o'n mingtani tashkil etadi desak o'n mingta bu mutlaq miqdor mutloq miqdorlar yakka va umumiy mutloq miqdorlarga bo'linadi statistik kuzatish jarayonida olinib boshlang'ich hisob va kuzatish hujjatlarida qayd qilinadigan miqdorlarni biz yakka mutloq miqdorlar deb ataymiz umumiy mutloq miqdorlar kuayotgan to'plamning har birligini bir birligini emas balki uning yig'indisini tail miqdorlar umumiy mutloq miqdorlar deb ataladi formulasi mana demakm mutloq miqdor teng bo'ladi hammasini yig'indisiga mutloq miqdorlar quyidagicha ifodalanadi natura shartli natura birliklar va pulda ifodalanadi <coughs> natura nima degan? Natura deb ifodalash natura birliklari bu uzunlik og'irlik yuza va hajm birliklaridan iborat bo'ladi va ular hodisani jismoniy tabiati va o'rganishda ko'zlangan maqsadiga qarab qo'llaniladi ammo bu holda bir jinsli hodisani sifat tomon hisobga olinmaydi endi shartli natura shartli natura birliklari bu iste'mol qiymatlari bir xil bo'lgan ammo sifat belgilari bilan keng ko'lamda farqlanuvchi hodisalarni miqdoriy o'lchashda ishlatiladigan belgilarni biz shartli natura belgilar yoki birliklari deb ataymiz buning uchun bir jinsli hodisalarnin eng muhim belgisiga qarab shartli birlik qabul qilinadi va unga boshqa hodisalarni ushbu qiymatlar orasidagi nisbatlarga asosan keltirish koeffitsientlari tuziladi bu koeffitsientlarga tegishli hodisalarni jismoniy sonini ko'paytirib ularni shartli natura birliklarida ifodalangan umumiy miqdori aniqlanadi masalan aytaylik traktor misolida tushuntirish oson hammamiz traktorni bilamiz masalan qishloq xo'jaligid foydalanagan traktorlarimiz bor t yigirma sakkiz mt sakson masalan k yetti yuz k bir yuz ellik degan traktor ya'ni ot kuchiga nisbatan bu yerda bir koeffitsiyentdagi narsa shartli etalon hisoblanadi qishloq xo'jaligida mt sakson traktorini biz bir koeffitsiyent deb olamiz bu shartli natura birligi hisoblanadi t yigirma sakkizlarni birga keldi u kuchsizlik bu kuchsizroq bo'lgani uchun bir koeffitsientdan past masalan aytaylik nol to'qqiz koeffitsiyent demak ta o'nta t yigirma sakkiz traktorni shartli naturada o'lchaydigan bo'lsak o'ntasini shu nol to'qqiz bo'ladi demak nol to'qqiz koeffitsiyenti bu to'qqizta mt sakson degan demak to'qqiz ko'paytiramiz nimaga koeffitsientiga demak o'nta uh, traktornit de, yigirma sakkizni shartli naturada o'lchaganimizda to'qqizta shartli birlik deb olinadi chunki koeffitsiyent nol to'qqiz agar bir koeffitsiyenti sakson bo'lsa ka semsotni masalan bir yarim deb belgilaydigan bo'lsak demak beshta masalan oltita deylik oltita bir ka semsot bo'lsa ka yetti yuz traktori bo'lsa uni koeffitsienti bir yarim bo'lad ya'ni kuchli bo'lganligi uchun shunda mt saksonga keltirish uchun oltini ko'paytiramiz bir yarimga shunda to'qqiz demak to'qqizta mts sakson to'qqizta shartli birlik deb hisoblanadi va bu shartli birlik nima uchun hisoblanadi shartli natura masalan yoqilg'i moylash ma sarfini hisoblayotganimizda mana shu shartli birliklardan foydalanasiz demak iste'mol qiymatlari bir xil bo'lgan ammo sifat belgilari bilan keng ko'lamda farqlanish hodisalarini o'lchash ishlatiladi demak aynan o'sha i hisoblashda masalan dt yetmish besh traktori yoki bo'lmasa t yigirma sakkiz traktori kuchsiz kamroq sarflaydi k bir yuz ellik ka yetti yuz traktorlari ko'p sarflaydi demak bunda o'sha koeffitsient hisobida olamiz bun chorva mollarni ham hisoblashimiz mumkin yoki bo'lmasa insonlar mehnat resurslari hisobida ham hisoblash mumkin mehnat resurslarini buni uh, jadvallarda ham taqdim qilganman jadvalda ko'rsangiz bo'ladi masalan mehnat resurslari ishchi erkak kishi bir koeffitsient deb oldi bon. ayol kishi nol to'qqiz koffitsient masalan o'nta ayol bo'ladigan bo'lsa shartli natura birligida ifodalangan to'qqizta erkakka teng deyiladi yoki bo'lmasa yosh bolalar 'n o'n to'rt yoshgacha bo'lgan bolalar nol ikki koeffitsient deyiladi masalan o'nta yosh bola bo'ladigan bo'lsa shartli naturada hisoblanganda o'nni ko'paytiramiz nol ikki koeffitsient demak ikkita kattast ikki shartli natura birligi hisoblanadi o'nta bola demak uh, bu yerda shartli naturada aynan eslab qoling iste'mol qiymatlari bir xil bo'lgan ammo sifat belgilari bilan farqlanuvchi hodisalar miqdori o'lchashda ishlatiladigan birliklarni biz shartli natura birliklari deb ataymiz endi shart, shartli natura o'lchov birliklari yordamida bir xil jinsli turli hodisa o'lchab bo'lmaydi chunki bu holda uh, har xil jinslar o'lchab bo'lmaydi bu holda ular uchun umumiy muhim belgi topilmaydi demak aylantirish koeffitsiyent tuzib bo'lmaydi shunday hollarda hodisalarni miqdori pulda bozor baholari yordamida ifodalanadi ya'ni o'zgarmas yani, bozor baholarida ifodalanadi demak pulda turli xil hodisalarni o'lchash uchun biz qiymatdan fy ya'ni puldan o'zgarmas bozor baholaridan foydalanamiz demak mana bu aytib o'tgan uchta işte, mutloq miqdorlar ifodalash usullari hisoblanadi ommaviy hodisalar va jarayonlarni bilish va o'rganishda mutlaq miqdorlar muhim qurol vazifani o'ynasada ammo ular bilan cheklanib qolish mumkin emas mutlaq miqdorlar o'rganilayotgan voqelik qanday tezlikda rivojlanganligini uning takrorlan intensivligini anglamayi aniqlamaydi buning uchun biz nisbiy miqdorlardan foydalanamiz nisbiy miqdorlar nisbiy miqdor nima nisbiy miqdorlar voqelik qanday tezlikda rivojlanayotganligini uning takrorlanish intensivligini aniqlaydi ular qiyosiy tahlilni chuqurlashtirish va tafakkurimizni boyitish uchun xizmat qiladi nisbiy miqdorlar solishtirilayotgan hodisalar va belgilarni o'xshashlik tomonlari va farqlarini aniqlash imkonini beradi nisbiy miqdorlar deb ikki mustaqil mutlaq miqdorlarni o'zaro nisbatdan kelib chiqadigan natijalar tushuniladi mana <coughs> jadvalimiz e, e, nisbiy miqdorlarni ifodalanishi jadvali birinchi jadval demak e, bu yerda nisbiy miqdorlar qanday ifodalanishini tushuntirib beraman biz yuqorida mutlaq miqdor uchta usulda ifodalanishini ko'rdik natura shartli natura va pulda endi nisbiy miqdorlar <coughs> nisbiy miqdorlar koeffitsientda foizda pro millida hisoblanadi koeffitsientlarni qachon <coughs> foydalanamiz koeffitsientlardan agar ee, biz nisbiy miqdorni hisoblashda bazis va uh, joriy birliklardan foydalanamiz aynan uh, bazis uh, miqdorni qaysi nimada uh, birlikda olsak o'sha birlikda nisbiy miqdorlarni ifodalaymiz uh, nisbiy miqdorlar <coughs> agar uh, joriy miqdor bilan bazis miqdori o'rtasida farq katta bo'ladigan bo'lsa keskin farqlanadigan bo'lsa bunda biz koeffitsiyentda tenglashtirib hisoblashimiz mumkin ya'ni bu agar bazi miqdor birga tenglashtirib olinsa unda nisbiy miqdor koeffitsiyentda ifodalangan bo'ladi masalan aytaylik bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda masalan aytaylik qashqadaryo viloyatida masalan qirq biru o'ndan to'qqiz million metr kub gaz qazib olindi deylik masalan e, ikki ming yigirmanchi yilga kelib bu miqdor masalan qirq to'qqiz million kubga oshdi demak o'n barobar oshdi agar qirq bir o'n to'qqiz milliard kubni bir birlik deb qabul qilinsa u holda qirq to'qqiz million kub necha birlik tashkil qiladi buni oddiy proporsiya qilib tuzishimiz mumkin bo'ladi demak bunda bir butun e, mingdan bir yuz yetmish kelib chiqadi demak viloyat gazi shu davr ichida bir butun yuzdan o'n yetti martadan ortiqroq ko'payganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak qirq bir o'ndan to'qqiz va qirq to'qqiz demak bir yuzdan o'n yetti marta ortiqroq ko'payganini ko'rish mumkin demak bunda koeffitsiyentda ifodalanamiz oradagi farq keskinlashadigan bo'lsa demak biz koffitsiyentlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi agar ba'zi miqdor yuzga tenglashtirib olnsa u holda nisbiy miqdorlarda biz foizdan foydalanamiz mana masalan bu yerda misolni keltirganimizda koeffitsientni hisoblaganimizda bir butun mingdan ikki yuz o'ttiz to'rt kelib chiqyapti bu yerda foizda kelganda bir yuz yigirma uch o'ndan to'rt foiz deyapti demak bu misolimizda ko'rsatishi yigirma uch o'ndan to'rt foizga oshganligini ko'ryapi mana bu yerda bir o'ndan ikki marta deyilyapti farqi ko'ryapsizmi buy yigirma uch foiz bu yerda biru o'ndan ikki marta oshgani ko'rsatyapti demak promilli desa bir ming ikki yuz o'ttiz to'rt bo'lyapti ya'ni mingga bir bo'lyapti agar bazi miqdor mingga tenglashtirib olinsa unda promillidan foydalanamiz endi nisbiy miqdorlarni ifodalashda u yoki bu shaklni qo'llash taqqoslanayotgan miqdorni o'rtasi tafovutga bog'liq yuqorida aytgandek agar bo'linuvchi miqdor bo'luvchiga nisbatan suratdagi mahraji nisbatan bir necha marta katta bo'lsa u holda miqdorlr koeffitsient ifodalash qulay masalan aytaylik abituriyentlar soni ikki ming o'n to'qqizinchi misol uchun mingta bo'lsa topshirganlar soni ikki ming o'ninchi yilda o'n mingta bo'lsa o'n mingni birga bo'lsak o'n barobar oshganini ko'rishai buni foizda hisoblasak ming foiz bo'lib ketadi ashuning uchun bunda koeffitsiyent ni 10 marta deyiladi 10 marta oshdi deyiladi ya'ni o'sha bo'luvchi miqdor suratdagisi ya'ni joriy yildagi ko'rsatkichi bazas miqdorga bo'layotganimizni bazis miqdor bilan joriy miqdor o'rtasida farq keskin katta bo'lsa farqi tafovut katta bo'lsa bunda koeffitsiyentdan foydalangan 1000 foiz degandan ko'ra tushunarsiz bo'ladi ming foiz shuning uchun o'n marta oshdi degan so'z tushunarliroq bo'ladi agar ular bir biridan uncha tafovut qilmasa u holda odatda foiz qo'llaniladi masalan aytaylik e, o'tgan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda masalan o'n mingta abituriyentlar soni topshirgan bo'lsa va ikki ming yigirmanchi yilda masalan o'n uch ming topshirgan bo'lsa o'n uch mingni o'n mingga bo'lsak bir yuz o'ttiz foiz kelib chiqadi yuzga ko'paytirsak keyin demak bu yerda de, o'ttiz foizga oshdi degani tushunarli bo'ladi shuning uchun tafovut uncha katta bo'lmagan paytda foizdan foydalanish tafovut katta farq katta bo'lgan paytda koeffitsientdan foydalanish qulayroq hisoblanadi agar bo'linuvchi miqdor bo'luvchiga qaraganda ancha kichik bo'lsa va mayda kar sonlar qo'llash mazmuniga mos kelmasa bu holda nisbiy miqdorlarni pro yoki prod foydalangan ma'qul masalan aytaylik guliston davlat universitetida aytaylik yetti mingdan ortiq talaba bor o'qiyapti shularni ichida masalan aytaylik keling hisobga olsam yettitasi stipendiyat masalan ulug'bek stipendiyati bor prezident stipendiyati bor navoiy stipendiyati beruniy stipendiyair br demak yetti mingta talabadan to'rttasi yettitasi stipendiyat demak bu yerda biz foizda hisoblaydigan bo'lsak juda kichik foiz chiqadi chunki yettini yetti mingga bo'lsak judayam kichkina ko'rsatkich to'g'ri shuning uchun bu paytda biz promillidan foydalanishimiz mumkin demak yettini mingga bo'lsak demak bunda promili yani, de ya'ni bir promilli deganimiz mingga bir degani demak mingta talabaga yettita stipendiya to'g'ri kelyapti degan mana shu paytda ola shunday qilib bazasi miqdorini nechiga tenglashtiribb olinishiga qarab nisbiy miqdorlar turlicha ifodalanadi mana shu jadval aynan osha nisbiy miqdorni ifodalanish yana bir marta qaytarib o'taman agar bazasi miqdor ya'ni bo'layotgan mahraji nechiga tenglashtirib olinsa o'shanga qarab nisbiy miqdor ifodalanadi agar birga tenglashtirib olinsa koeffitsientda ifodalanadi yuzga tenglashtirib olinsa foizda mingga tenglashtirilsa yoki undan katta o'n mingga tenglashtirib hisoblanadi odatda promili ko'p ishlatiladi milli juda kam qo'llaniladi birliklari Promilli mana foizda pastda 2 ta 0 dan iborat bo'ladi bu belgi Promilli aholi sonini o'lchashlarda promilli va a millidan foydalanamiz demak prodisii o'n mingga 1 degani <coughs> taqqoslash shakllar. miqdorlar nisbat aniqlash miqdorlar orasida farqlarni aniqlash va taqqoslash amalga oshdi taqqoslash bu demak ko'rsatkichlar o'rta solishtirishdan iborat bo'ladi <coughs> taqqoslash e, statistik ko'rsatkichlarni shakllantirishni muhim usuli hisoblanadi demak u solishtirilayotgan hodisalar e, va belgilarning o'xshashlik tomonlari va farqlarini aniqlash imkonini beradi demak taqqoslashda buradi dinamikada taqqoslash ya'ni o'sishini makon bo'yicha taqqoslash normativ bilan taqqoslash masalan me'yor aytaylik talabalar kvota berildi talabalik qabul qilishda masalan aytaylik sirtqi iqtisodiyot yo'nalishida aytaylik yigirma beshta berildi lekin super kontrakt qo'shildi beshta demak o'ttizta bo'ldi demak o'ttizni normativga bo'lamiz shunda qancha o'sganini taqqoslashimiz mumkin bo'ladi demak bu normativ bilan taqqoslash bo'ladi yigirma beshtasi normativ ya'ni kvota o'ttiztasi haqiqatda demak haqiqatdan normativga bo'lsak demak normativ bilan taqqoslash ko'rsatkichi kelib chiqadi o'zaro bog'langan ko'rsatkichlarni taqqoslash masalan ikkita bir xil taqqoslash masalan iqtisodiyot yo'nalishi bilan menejment yo'nalishini talabalar demak ikkalasi ham bitta fakultetda demak ikkalasini taqqoslashimiz qani iqtisodiyot yo'nalishida masalan grantga kirgan nechi ball kontrakt kirganlar necha ball obyekt belgilarini taqqosla bitta obyektni o'ziga xos belgilarini taqqoslashimiz mumkin bo'ladi masalan talabalarni oladigan bo'lsa obyekt qilib talabalar masalan yosh bo'yicha jinsi bo'yicha o'zlashtirish balli bo'yicha kirish bali bo'yicha taqqoslashimiz mumkin bo'ladi yani, endi qaysi belgini biz olsak o'sha belgi bo'yicha bu obyektni baholashimiz mumkin bo'ladi yoki masalan viloyatni masalan o'zini belgisi bo'yicha taqqoslashimiz mumkin to'plam bilan uning tuzilmasini taqqoslash masalan aytaylik guruh bitta universitetda talabalarni masalan o'zlashtirishi demak yuz to'plam bo'lsa to'plam ichida masalan 5 chilar necha foizni tashkil etadi demak u buni taqqoslaymiz a'lochilarni jamiga nisbatan to'plamni butuniga nisbatan bu tuzilmaviy taqqoslash bo'ladi To'plamning ichki qismlarini o'zaro taqqoslai To'plamning o'zini ichidagi belgilar bo'yicha taqqoslaymiz unda taqqoslanayotgan ko'rsatkichlar taqqoslanuvchanlik holatini e'tiborga olishimiz kerak buning uchun qanday belgilardan foydalanish shartlar bor demak asosiy shartimiz birinchi taqqoslanayotgan hodisalar voqealar jarayonlar bir birlari bilan bog'langan bo'lishi kerak buni tushunib yetish uchun o'quv xonasida katta yoki kichikligi talaba bo'yining uzunligi yoki qisqaligi hech qanday dahli yo'qligini keltirish kifoya masalan ə, talabani bo'yi bilan xonani katta kichiklig bu umuman e, nimaga to'g'ri kelmaydi taqqoslamalik talabiga to'g'ri kelmaydi demak bu yerda taqqoslama bo'lish uchun mana shu shart yani aniq bir xil nimaga ge, mos kelishi kerak <coughs> mazmunan bog'langan bo'lishi kerak masalan daraxt e, uzummi aql uzummi yoki shunaqa tushunchalarga o'xshab noto'g'ri xulosaga kelishimiz kerak emas <coughs> ikkinchisi taqqoslanayotgan miqdorlar mohiyat jihatdan bir xil bo'lishi kerak uchinchidan ularni taqqoslan bir e, miqdorlar bir xil usulda hisoblangan bo'lishi kerak bir xil chunki bittasi boshqa usulda bunisi boshqa usulda bo'lsa bu nimaga to'g'ri kelmaydi taqqoslama sharti buzilgan bo'ladi taqqoslanayotgan nisbiy miqdorlar bir xil o'lchov birliklariga ega bo'lishlari lozim agar taqqoslanayotgan ko'rsatkish tarkibiy jihatdan bir biridan farq qilsa ularni taqqoslanuvchiliklarini ta'minlash uchun shartli o'lchov birliklarni hisoblash mumkin bo'ladi demak bittasini kilogrammda bittasini so'mda hisoblab bo'lmaydi uni bir xil nimaga keltirish kerak agar bir xil turdagi bo'ladigan bo'lsa ularni nima qilishimiz kerak bir xil bo'lsa shartli naturaga keltirib hisoblashimiz mumkin bo'ladi demak bu shartlarga biz rioya qilishimiz kerak statistik taqqoslash turli miqdorda ayirma yoki nisbat shakl solishtirishni bildiradi dedik mana bu yerda masalan delta teng k bir minus k nol demak asan ayirma mutloq miqdorbilan ayirma holatda ko'rsatishini absolyut miqdor biz delta harfi bilan belgilaymiz demak delta kminus kabir minus bir ya'ni joriy davrdagi ko'rsatkichni bans davri ko'rsatish ayiryapmiz ikkinchisida t barobar kabr taqsim ka nol ya'ni bunda taqqoslash nisbatonai nisbiy miqdor mana shunday ikkita mutloq miqdor o'zaro nisbatdan u ikki yoki undan ortiq to'g'riroq chunki murakkab miqdorlar ham hosil bo'ladi nisbiy ko'rsatish har xil shaklda ifodalanadi masalan yuqorida aytgan foiz dedik nisbiy miqdor turlari to'plam tuzilishi undagi o'zgarishlar ta'riflovchi jarayon dinamikasi ya'ni vaqt o'zgarishi ta'riflovchi ko'rsatkichlar hududiy va obyektlararo nisbat ta'riflovchi hodisalarning bog'lanishini ta'riflovchi hodisalarning turli belgilar orasida nisbatlarini ta'riflovchi shartnoma bajarilishini ta'riflovchi ko'rsatkichlarga bo'linadi nisbiy miqdorlar hisoblanayotganda taqqoslash bazasi e mahraj har xil miqdorda qabul qilinishi mumkin shunga ko'ra nisbiy miqdor turlarga bo'linadi odatda mana shu sanab o'tadigan nisbiy miqdorlardan juda ko'p foydalanamiz masalan reja topshirig'i nisbiy miqdori buyurtma shartnoma bajarish nisbiy miqdori dinamika nisbiy miqdori yuqoridagilarga mos ravishda aynan mana shu turlarni sanab o'tishimiz mumkin eng ko'p qo'llaniladi tuzilma nisbiy miqdori sanab o'tganimiz to'g'ri keladi koordinatsiya nisbiy miqdori intensiv nisbiy miqdori obyektlararo va hududiy taqqoslash nisbiy miqdori reja topshiriqi nisbiy miqdori qanday hisoblanadi reja topshirish nisbiy miqdori demak bu yerda joriy davr uchun reja topshirig'ini bo'lamiz baz haqqiy bajari ko'rsatishga bo'lib yuzga ko'paytirsak reja topshirig'i kelib chiqadi demak bu reja topshirig'ini nismiy miqdorini hisoblaganimizda reja topshirig'i nismiy miqdori reja bajarish nismi ko'paytmasi nimaga o'zaro bog'lanishidan kelib chiqadi reja topshirig'ini hisoblayotganimizda biz <coughs> rejalashtirilgan davr ko'rsatkichini oldingi yilni haqiqiy ko'rsatkichiga bo'lish orqali hisoblaymiz va buni agar yuzga ko'paytirsak foizda kelib chiqadi yuzga ko'paytirmasa koeffitsientda chiqadi odatda foizda hisoblash nimaga odatga kiritilgan endi bunga misolni e, e, prezentatsiya o'tayotgan paytda yana ko'rsatib o'taman e, alohida tarzda amaliy mashg'ulot uchun ikkinchi buyurtma shartnoma bajarilishi demak bu yerda buyurtma shartnoma bajarilishi ko'rsatkichimiz <coughs> nisbiy miqdor muayyan davr ichida de shartnomadagi topshiriqlarni qay darajada bajarilganligini tafsiqlaydi buning uchun haqiqiy bajarilgan ko'rsatkichni taqqoslaymiz nimaga buyurtma topshiriq rejasiga demak bunda yuzga ko'paytirish foizda kelib chiqadi bu ko'paytirmasak koeffitsiyentda kelib chiqadi dinamika nisbiy miqdori bu e, dinamika nisbiy miqdori <coughs> vaqt bo'yicha o'zgarishni ko'rsatadi ya'ni joriy davrdagi ko'rsatkichni bazi davrga bo'lamiz bu yerda dinamika nisbiy miqdori ikki xil hisoblanadi ular joriy e, davr ko'rs bazi davr k buni bazisli usul deb ataymiz agar davrlar soni 3 va undan ortiq bo'ladigan bo'lsa u holda har bir keyingi davr darajasini undan oldingi davr darajasiga taqqoslash yo'li bilan dinamika miqdorini aniqlash mumkin buni biz zanjir simon aniqlash usuli deymiz mana birinchisi bazisli d 1 ni bolyapmiz d, Demək, d, davir, d biz, ə, davirini, 0 ga. demak d 1 bu joriy davr d 0 bazda. biz statistikada shunday hisobga Bazis bazi davrda indeksda har doim 0 turadi bazi davrligini bilish uchun joriy davr uchun odatda bir qo'yiladi agar zanjirsimon bo'ladi ya'ni uchtadan undan ortiq bo'ladigan bo'lsa d i taqsim d i bir bo'ladi bir tepaga chiqib qolibdi bu i idan ayiramiz ya'ni har bir davrni keyingi davrni o'zidan oldingi davrga bo'lish orqali ketadi bu zanjirsimon ketadi masalan o'nta davr bo'ladigan bo'lsa birinchi boshlanadi o'n Un, o'ninchi davr to'qqizinchi davr ko'rsatishi bo'lamiz keyingi to'qqizni sakkizga bo'lamiz sakkizni yettiga yettini sakkizinchida oltinchi davr ko'rsatkichiga oltinchi davr ko'rsatkichini beshga shunday qilib har bir keyingi davrni o'zidan bitta oldingi davrga bo'lish bilan zanjirsimon nisbiy miqdorlar hisoblanadi birinchisi demak bazisli nisbiy miqdor hisoblash usuli ikkinchisi zanjir simon deyiladi chunki ketma ket ketaveradi zanjirsimon aytaylik ikki ming e, masalan bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda aholi soni ikki ming to'qson uchinchi to'qson to'rt ikki ming yigirmagacha kelsa ikki ming yigirmanchi yild ikki ming o'n to'qqizinchi yil ko'rsatishi bo'lamiz masalan ikki ming yigirmanchi yilda hozir o'ttiz to'rt yarim million aholi bo'lsa ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'ttiz uch to'qqiz edi a o'ttiz to'rt million demak o'ttiz to'rt yarimni bo'lamiz o'ttiz uchu to'qqizga demak koeffitsient kelib chiqadi yoki foiz shuncha miqdorga oshdi demak bu zanjirsimon bo'ladi faqat ikki ming yigirmani to'qson ikkinchi yilni o'ziga bo'lsak demak bu bazili bo'ladi demak bunda biz bazili miqdorni hisoblagan bo'lamiz reja topshirig'i rejani bajarilishi va dinamika nisba miqdori o'rtasida quyidagi bog'lanish mavjud reja topshirig'i nisbiy miqdori bilan reja bajarishi nisbiy miqdorini ko'paytmasi dinamika miqdoriga teng buni quyidagicha yozmn uchta ko'rsatish demak nisbiy miqdorlar o'rtasida o'zaro bog'lanishdagi rejamiz bor edi mana shu murakkab nima hosil bo'ladi demak reja topshirig'ini reja bajarish dinamika miqdori ko'paytirsak dinamika nisbiy miqdori kelib chiqadi mana ko'ryapsiz demak bir reja topshiriq qisqarib ketadi shunda d 1 taqsim d nolga teng bo'ladi demak bu yerda dinamika nisbiy miqdori kelib chiqadi reja topshirig'ini reja bajarishiga ko'paytirsak nisbiy dinamika nisbiy miqdori kelib chiqadi oddiygina jadval misol keltiramiz mana demak hududda xalq iste'mol mollari ishlab <laughs> chiqarish demak bozor baholai milliard so'mda ikkinchi jadvalimiz ko'rsa ishlab chql molar d 0 D nol dt berilgan va d bir berilgan demak mana uchta ko'rsatkichda hisoblaymiz yuqoridagi aytib o'tgan hisob usmlarifo ham o'zaro bog'lanishini ko'rsatamiz yechim demak bu yerda reja topshiriq hisoblash uchun hozirgi davr erta d ya'ni o'n bir ikkini bo nega to'qqiz sakkiz o'tgan davrdagi haqqiy bajarilganiga bo'lib reja topshirig'ini ishla ya'ni haqiqatda qancha rejalashtirishimiz kerak degan demak bu yerda rejalashi qiymat o'n un to'rtu o'ndan uch foizga kelib chiqadi demak rejalashtirilayotgan davrda iste'mol mollari baza davr ikki ming o'n sakkizinchi yilga nisbatan o'n un to'rtu o'ndan uchga ortiqcha ishlab chiqarish mo'ljallanganepi de. demak reja topshirig'i rejalashtirilayotgan ko'rsatkich miqdorini bildiradi ikkinchisi topshiriq bu jadvalda shunaqa topshiriq qo'yilgan reja topshirig'ini reja bajarilishi va dinamika nisbiy miqdorini hisoblang deb demak bu jadval kichkina jadvaldan kelib chiqib birinchisi bajarildi reja topshirig'ini hisobladik formulamiz bo'yicha ikkinchi demak reja bajarish hisoblang deyapti reja bajarilishini hisoblash uchun bizda ma'lumotimiz bor jadval bo'yicha mana joriy davrda ikki ming o'n to'qqizinchi joriy davrda miqdor bor o'n yarim demak o'n yarimni reja topshirig' haqiqatdan nimaga bo'lamiz demak bu yerda to'qson uch yetti demak ikki ming o'n to'qqizinchi yilda rejalashtirilgan iste'mol mollari olti butun o'ndan uch foizga bajarilmagan demak reja bajarishga e, nisbiy miqdori orqali hisobladik endi dinamika nisbiy miqdorini hisoblaymiz dinamika nisbiy miqdorida ikki ming o'n to'qqizinchi yilda <coughs> berilgan e, ma'lumotni demak haqqiy joriy qiymatni bazi davrga bo'lish deyapti d ni bo'lamiz d 0 nolga demak o'n ni biz to'qqiz ga bo'lsak mana ko'paytirai yuzga bir yuz yetti o'ndan bir foiz demak ikki yilda hududda 2018 ming o'n sakkizinchi yilga nisbatan iste'mol mollari ishlab chiqarish yetti butun o'ndan bir foizga ko'paygan deyishimiz mumkin demak nisbiy miqdorlar hisoblaganimizda o'sha o'rganilayotgan hodisa jarayoni bo'yicha biz xulosalar chiqarishimiz ular o'rtasida bog'lanish qonuniyatlarini belgilab olishimizni tendensiyani kuzatish imkoniyatini beradi har uchala nisbiy miqdor shu jadval misolimizda hisoblaydigan bo'lsak har uchala nisbiy miqdor o'rtasi o'zaro bog'lanishni tekshiramiz qarang birinchi qoidamiz nima edi agar biz reja topshirig'ini reja bajarish ko'paytirsak dinamika nisbiy miqdori kelib chiqadi dedik mana demak yuqoridagi reja topshirig'ini ko'paytiryapmiz nimaga reja topshirig'i mana bu reja bajar. ko'paytirsak mana kelib chiqyapti demak yoki buni boshqacha reja topshirig'i hisoblash uchun dinamika nisbiy miqdorini reja bajarilishiga bo'lsak aynan nima kelib chiqadi reja topshiriq kelib chiqadi sonlarni hisoblaydigan bo'lsak, o'n yarim o'n yarim ketadi va o'n bir ikkini to'qqiz sakkizga bo'lganda kelib chiqadi va bunda va reja bajarilish hisoblaydigan bo'lsak bu yerda dinamika miqdorini reja topshirig'iga bo'lsak yana shu ko'rsatkich kelib chiqadi mana demak yuqorida biz hisoblagan ko'rsatkichlar <laughs> <laughs> esingizda qolgan bo'lsa mana birinchisida hisoblaganimiz foizlarni hisoblaganimizda ko'rsatkichlar kelib chiqadi demak bu yerda aynan o'sha ko'rsatkichlar kelib chiqib turibdi reja bo'yicha mana bu yerda dinamika yettiyu bir edi bunda oltiyu uch edi bunda o'n to'rtu uch edi mana demak ko'rsatkichni hisoblaganmiz yettiyu bir koeffitsiyenti hisoblangan yuzga ko'paytirsak yettiyu bir bo'ladi demak dinamika nisbiy miqdori reja bajarishi mana to'qson uch u yetti bo'ladi demak olti butun o'ndan uch kam bo'lgan mana bu demak reja topshirig'i o'n to'rtu o'ndan uch foiz degan demak aynan demak ushbu bog'lanish yordamida ma'lum bo'lgan ikkita nisbiy miqdor asosida noma'lum uchinchi nisbiy miqdorni hisoblash mumkin sizga shunday topshiriq berishi mumkin demak ikkita nisbiy miqdorni beraman uchinchi nisbiy miqdorni hisoblang endi uni ham hisoblash tayyor bermayman mana shunday jadval beriladi jadval orqali sizga topshiriq qo'yiladi demak e, masalan bittasi yo'q bo'lishi mumkin yuragim gulmasan siz ko'zlarim ko'rmasansizy e, davom etamiz demak ushbu bog'lanish yordamida ma'lum bo'lgan ikkita nisbiy miqdor asosida noma'lum uchinchi nisbiy miqdorni hisoblash mumkin bo'ladi keyingi tuzilma nisbiy miqdori bu e, tuzilma to'plamda ayrim guruh bo'lakni bo'lamiz to'plam yig'indisiga bo'lib yuzga ko'paytirsak tuzilma nisbiy miqdori kelib chiqadi kordinatsiya nisbiy miqdori deyilganda <coughs> to'plamdagi guruhlar bir biriga bo'lgan nisbati shundan masalan mana bu yerda ko'rib turibsiz jadval demak jadvalda e, ishchilar soni 100 hammasi yuz 100 yuzta xodimlar soni ishchilar soniga nisbatan foiz hisob jami ishchilar soniga nisbatan muhandis texniklar nechi foiz demak qirqta ekan soni qirqni yuzga bo'lib yuzga ko'paytirsak demak qirq foiz kelib chiqadi demak koordinatsiya nisbiy miqdori aynan mana shunday hisoblanadi jamiga nisbatan hisobga olinadi mana xizmatchilar o'ttiz ikkida o'ttiz ikki yuzga yuzga e ko'paytirsak o'ttiz ikki foiz chiqadi demak koordinatsiya nisbiy miqdor deyilganda to'plamdagi guruhlar bo'laklar bir biriga bo'lgan nisbatni tushuniadi ular tuzilma nisbiy miqdorlarni to'laroq xarakterlash shuningdek to'plam birliklar o'rtasida zaruriy nisbatlarni nazorat qilish uchun keng qo'llaniladi masalan sanoat mahsulot ishlab chiqarishda a -b -b qimatte, va b guruh mahsulotlari milliy daromad qiymatida iste'mol va jamg'arma nisbati korxonalarda xodimlar toifalari o'rtasida zaruriy nisbatlar koordinatsiya nisbiy miqdorlarni hisoblash yordamida tuziladi demak ma'lum birda chegara qo'yiladi ana shuni oshib ketishi kerak emas masalan kichik xizmatkor xodim o'n ikkita demak o'n ikki foiza demak bu o'n ikki foizdan oshmasligini ko'rsatdi demak buni xodimlarni nazorat qilish uchun ularni tarkibiy jihatdan nazorat qilish uchun koordinatsiya nisbiy miqdori qo'llaniladi jadvalning oxirgi ustunda koordinatsiya nisbiy miqdorini hisoblash tartibi ko'rsat ko'rinib turibdiki har yuz ishchiga 40 ta muhandis texnik xodim 32 ta xizmatchi 16 oltita o'quvchi o'n ikkita kichik xizmatlar to'g'ri kelar ekan mana hisoblanganda intensiv nisbiy miqdorlar bor intensiv nisbiy miqdori hodisa va jarayonlarning tarqalish zichligini bildiradi uchrashish tezligini tapsiladi bunday miqdorlar bir biri bilan bog'langan turli xildagi hodisalarni taqqoslash natijasida olinadi intensiv nisbiy miqdorlarni hisoblashni quyidagi misolda ko'ramiz masalan aynan osha kitobdan shunday skaner qilib qo'ydim bu yerda hisoblash shartli misol bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda o'zbekistonda besh yuz qirq besh ming kishi tug'ilgan bu esa bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yil tug'ilganlarga nisbatan nol to'qqiz foiz ko'pdir demak besh yuz qirq beshni bo'lamiz besh yuz qirqqa shu ma'lumotlarga asoslanib tug'ilish intensiv o'syapti degan xulosaga kelish mumkin albatta yo'q chunki tug'ilishlar soni bevosita aholi soni bilan bog'liq demak bu yerda de intensiv miqdor demak necha marta uchrashini ko'rsatib beradi buni e, yana keyingi misollarda ko'ramiz statistikada turli tuman intensiv nisbiy miqdorlar qo'llaniladi jumladan aholini turmush darajasi tafsiflovchi ko'rsatkichlar masalan jon boshiga to'g'ri kelgan milliy daromad yuz kishiga to'g'ri kelgan o'rta va oliy ma'lumotlar soni shifokorlar bir yerga solinga bir gektar yerga solingan o'g'it bir kilometrga to'g'ri kvadratga to'g'ri kelgan aholi va boshqalar ba, demak bu intensiv nisbiy miqdorlar hisoblanadi intensiv nisbiy miqdorlarning boshqa turdagi nisbiy miqdorlardan farqi shundaki bu miqdorlar ning natijalari mavhum ko'rinishda ya'ni koeffitsient foizda emas balki aniq sonda hajmda va miqdorda ifodalanadi nisbiy miqdorlarni tuzish va uni yechish jarayonida amal qilinadigi birinchi qoida nisbiy ko'rsatish asosidagi mutloq nisbiy miqdorlar mohiyatdan real obyektiv bog'lanishga ega bo'lishi kerak ikkinchi qoida nisbiy ko'rsatkichlar asosiy ko'rsatishi faqat bir xossasi xususiyati bilan farq qilishi mumkin masalan obyekt yoki makon yoki vaqt yoki rejadako ko'zlanishi yoki haqiqiy ko'rsatish ekanlik demak uchinchi qoida nisbiy ko'rsatkich ega bo'lishi mumkin bo'lgan miqdoriy chegaralarni bilish va -ra -ra Demek, ə, choyda, mungu. Mungu bologyan, nazardan chiqarmaslik kerak bu asosiy qoida aynan nisbiy miqdorlarni tuzishda foydalaniladi <coughs> birinchi qoidaga tushunarliroq uchun misol keltiradigan bo'lsam aytayapmiz, nisbiy ko'rsatkichlar mutlaq miqdorlar mohiyatdan real obyektiv bog'lanishga ega bo'lishi kerak deyapmiz demak agar bu shart bajarilmasa masalan u holda aytay haligi misolna keltirdim yuqorida agar daraxt uzunmi yoki tun yoki aql ko'pmi yoki bug'doy ko'pmi degan iboralarga o'xshab shakllanib qolishi mumkin mazmunan taqqoslanayotgan ko'rsatishlar bir biriga bog'liq muvofiq bo'lishi ta'minlash zarur masalan moldan sigirdan moldan sut olish darajasini aniqlash uchun yalpi sog'ib olingan sut hajmini ona mollar soniga ya'ni sigirlar yoki ya qo'ylar yoki echkilarga bo'lish kerak sog'ib olinadigan ona mollar soniga bu holda yosh buzoqlarni yoki ho'kizlarni qo'chqorlarni takalarni hisobga olish noto'g'ri bo'ladi ammo yung olish darajasini hisoblayotganda ona qo'y va echkilar bilan chegaralanib bo'lmaydi chunki unda qo'chqorlarni ham takalarni ham yun olinadi ammo qora mollarni eshaklarni tovuq va boshqa qushlarni qo'shib bo'lmaydi chunki ulardan yun olinmaydi demak aynan birinchi qoida mohiyatan nima bo'lishi kerak real obyektiv bog'lanishga ega bo'lishi kerak ikkinchi qoidada demak nisbiy miqdorlarni aytdik <coughs> asos ko'rsatich faqat bir xossasi atribut atro bilan farq qilinishi mumkin ei jismiy miqdori hisob etganda faqat bitta tomonini olib farqlashimiz mumkin ikki va undan ortiq xossa xususiyatlaribilan qi farq qiluvchi ko'rsatkichlarni taqqoslab bo'lmaydi masalan <coughs> ikki minginchi yilda o'zbekiston paxta ishlab chiqarishini bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda yoki bo'malan ikki ming yigirmanchi yilda e, qozog'istonda mis yoki po'lat eritish bilan solishtirish mantiqqa ega emas demak bitta e, xossasini olishimiz kerak bo'ladi uchinchi qoidada nisbiy ko'rsatishga ega bo'lish uchun deyapmiz miqdor chegaralarini bilish nazarda chiqarmaslik kerak masalan biz haligi korrelyatsiya ko'rsatkichini o'tamiz koeffitsiyenti nol butun bir orlig'ida bo'lishi ammo bu chegaraviy qiymatlarga teng bo'lolmaydi lekin masalan jinni koeffitsiyenti yoki larens koeffitsiyentlari yuz foizdan katta bo'lishi mumkin emas demak aynan nisbiy ko'rsga ega bo'lishi mumkin bo'lgan miqdorni chegaralarni bilish va nazardan chiqarmaslik kerak eslang masalan iqtisodiyot nazariyasi kursida o'tgansiz jini koeffitsientini o'tgansiz larensia yigri sig'i larens koeffitsiyentini o'tgansiz ularn er maksimal chegarasi 100%. foiz demak undan chiqib ketishi mumkin emas yoki yeah, okay, biz mana yaqinda korrelatsiyani -e o'tamiz korrelatsiyada -e masalan belgi qo'yilgan chegara nol butun bir oralig'i demak o'sha nol butun bir oralig'ida nolga ham teng bo'lmaydi birga ham teng bo'ladi agar nolga teng bo'lsa yoki birga teng bo'lsa bu korrelatsiya -e bog'lanish bo'lmaydi bu funksional bog'lanish bo'ldi demak nol bilan bir oralig'ida bo'lish ammo bu qiymatda teng bo'lolmaydi bu demak nisbiy miqdorlarga qo'yiladigan talablar qisqacha xulosa qilib aytadigan bo'lsak statistik ko'rsatkichlar ommaviy hodisa jarayonlar haqida axborotlar beradi ularni istiqbol dasturlarni ishlab chiqish uchun zamin yaratadi va ularni amalga oshirish ustidan kuchli qurol hisoblanadi ulug' nemis yozuvchisi shoiri va mutafakkiri gyote abadiy ko'z yumishdan ikki yil oldin o'z kotibasi ekkermen bilan suhbatda shunday degan aytmishlarki sonlar go'yo olamni boshqaradi ammo aminmanki sonlar olam qanday boshqarilayotganini o'rgatadi degan edi rossiyada birinchi marotaba chop darsligining muallifi german o'z kitobida shunday yozgan statistika yaxshilikni ham yomonlikni ham oshkor etuvchi darakchi va hukumat nazoratchisidir haqiqatda ham safsatavoz nutqlar yoki reklama xabarlariga tayanib emas balki ishonchli aniq statistik ko'rsatkichlar asoslanib xalq ayrim rahbarlarning faoliyatini baholashlari mumkin va kerak demak xulosadan shundayki statistik ko'rsatkichlar bu oddiy raqam son emas ular iqtisodiy xt ijtimoiy hodisalarni aks ettirish ifodalovchi mazmunni ifodalovchi oydinlashtiruvchi ko'rsatkich ilmiy bilishda va amaliy faoliyatda statistik ko'rsatkichlar quyidagi funksiyalarni bajaradi birinchidan o'rganilayotgan hodisa va jarayonlarni miqdoriy ifodalash va baholash ya'ni o'lchash funksiyasi ularning muhim tomonlariga e'tiborni jalb qilish yuzaki tomonlarni soqit qilish ya'ni umumlashtirish funksiyasi uchinchidan hodisalar orasidag o'zaro bog'lanishlarni tavsiflash va qonuniyatlarni miqdoriy ifodalash ya'ni analitik funksiyasi to'rtinchidan axborotlarni ommalashtirish ya'ni reklama funksiyasi statistik ko'rsatkichlar rang barang bo'lib ular o'rganilayotgan hodisa yoki jarayonning turli jihatlarini ta'riflaydi hech qaysi ko'rsatkich turli ustuvorlikka ega emas turli ustuvorlikka ega emas uning plusi va minusi mavjud shu sababli iqtisodiy ijtimoiy tahlilda barcha ko'rsatlar majbui ularning tizimi qo'llanilishi kerak mana shu ko'rsatkich eng zo'r deyish haqqimiz yo'q chunki ular bir birini taqqozo etadi bir biri bilan uzviy bog'langan hisoblanadi va ular qachon birgalikda majmua qo'llanilsagina hodisani to'liq holatini xo dinamikasini ta'riflab bera oladi shu bilan mavzumiz mazunni shu qisqacha mavzunni yakunlaymiz e'tiborlaring uchun sog' bo'linglar salomat bo'linglar